Assalomu alaykum Zafarbek Avtobus obunachilari. Mana bugun 19-may Damas so'ragan akalarimiz uchun 2020-yilda ishlab chiqarilgan Damasimiz kraskalari toza. 12 заводской ballonlarda ichki holatlari bo'lsa chiroyli holatda. Чехол полик hamma yoqlari qilingan. Mana zigzag hamma joylari. Mashinamiz metan benzinda. Bo'lsa orqa tomonlari. Chaklari ham joyida. Bu Damasimiz yurgani 224 ming. Kimga yoqqan bo'lsa, mashinamizni aloqaga chiqarasizlar. Telefon raqamlarimiz pastda qoldirib qo'yamiz. Buni bo'ladigan narxini 4600 kam bor deyapmiz. Kanal nomidan chiqqanlarga arzon qilib beramiz.